Butun Portugaliya matbuoti yonib yotibdi. Bir taraf Ronaldoning yonini olayotgan bo'lsa, bir taraf esa Portugaliyaning umma futbolchilari Neves, Bruno Fernandeslar taraf. Va aynan mana shu paytda portugaliyalik futbol muxlisi kimga dardini aytishni bilmay Bruno Fernandesga xat yo'lladi va men hozir sizlarga ushbu xatni o'qib beraman. Undan oldin kanalimga obuna bo'ling. Unda boshladik do'stlar. Bruno, siz o'sha maydonga qadam bosishdan oldin barchangiz uchun bu eshikni aslida kim ochib berganini yaxshilab eslang. Euro 2004-yilgi finaldan so'ng, mag'lubiyatdan so'ng yig'lagan o'sha 19 yoshli bolakayni eslang. Qolgan hamma maydonni tark etganda u yuragi parchalangancha o'sha yerda qolgan edi. Chunki Portugaliya libosini kiyish u uchun shunchaki o'yin emas, balki butun borlig'ini anglatardi. 2006-yilgi jahon chempionatini eslang. Portugaliya yarim finalda Fransiyaga mag'lub bo'lganida Cristiano yana ko'z yosh to'kkan edi. U terma jamoa gerbining mas'uliyatini hammadan ko'ra ko'proq his qilgandi. O'sha yosh Cristiano bugun orangizdagi ko'pchilikning Portugaliyalik futbolchi ham dunyoning eng zo'ri bo'la olar ekan degan ishonishiga sababchi bo'lgan insondir. U butun boshli avlodni orzu qilishga majbur qildi. U Portugaliyadagi har bir bolaga futbolning eng cho'qqisiga chiqish mumkinligini ko'rsatib qo'ydi. U Portugaliyani jahon futboli xaritasiga joyladi. 20 yildan ortiq vaqt mobaynida u ushbu libosni, ushbu gerbni